Bismillah, alhamdulillah, va salatu va salam ala rasulillah va ba'd. Hop, savol beradilar. Agar biron bir kishi hayit namozini masjidda imom bilan birgalikda o'qiy olmay qolsa yoki bo'lmasa davlat o'laroq karantin holatiga o'xshab umuman o'zi hayit namozi o'qilinmasa, mana shu holatda hayit namozini uyda o'qib olsa bo'ladimi, yo'qmi? Va o'qilsa qanaqa qilib o'qiladi? Va hamda bunga biron bir dalil kelganmi deb turib aytibdilar. Hop, albatta o'tgan safar ham Ramazon hayitini gapirganimizda bir qator aytib o'tgan edik. Mana shu hayit namozini uyda o'qisa bo'ladi deb turib va hamda bunga ba'zi bir sahobalardan kelgan asarlarni dalil qilib aytilgan. Lekin biron bir hadis kelmagan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan ochiq hadis: agar hayit namozini o'qiy olmay qolsanglar yoki qazo bo'lib qolsa, uyda o'qib olinglar yoki bunday qilinglar deb turib biron bir hadis kelmagan. Shuning uchun ham boshqa sahobalardan kelgan rivoyatlarni dalil qilib aytgan edik. Xo'p, hozir yana mana shu rivoyatlarni aytib beramiz. Sahobalardan ba'zi bir asarlar kelgan. Mana shu asarlar mana bu hayit namozini inson uyda o'qishligi joiz ekanligiga dalolat qiladi. Xo'p, Ibn Mas'uddan keladiki, aytadilarki, "Manfa'atahul 'aydu ma'al imami falyusalli arba'a." Kimda kim imom bilan birgalikda hayit namozini o'qiy olmay qolsa, 4 rakat o'qib olsin deb turib aytganlar. Qari, Ibn Mas'ud nima deyapti? Imom bilan birga hayit namozini o'qiy olmay qolsa 4 rakat o'qib olsin deyapti. Yana boshqa bir rivoyatda keladi, Anas ibn Malikdan keladi endi. Anas ibn Malik o'zini ahl oilalarini hammasini to'plab turib, ahl oilalarini hammasini to'plab hayit namozini xuddi imom qana qilib namoz o'qisa, mana takbirlarni hamma yo'g'ini joyiga qo'yib qana qilib o'qisa, xuddi shuna qilib o'qirdi deb turib aytganlar. Mana shu rivoyatni Buxoriy ta'liq qilib rivoyat qilib keltiradi. Muallaq qilib rivoyat qilib keltiradi. Ya'ni muallaq degani ba'zi roviylarni zikr qilmaydi. Va yana shu bilan birgalikda Ibn Abi Shayba buni sanatlarni, rijollarni hammasini zikr qilib, rivoyati to'liq qilib keltirgan. Xo'p, Bayhaqida ham xuddi shunga o'xshash rivoyat keladi. Kana Anasun idza fatahul aidu ma'al imami jama'a ahlahu fa sallaba bihim mithla salatil imami fil aid. Anas ibn Malik agar imom bilan birgalikda hayit namoziga ulgumay qolsa, ya'ni bu degani misol uchun ulgumay qolishlik insonda masalan holatlarda bo'ladi-da, faqat hozir karantin holatida emas. Faqat karantin holatida emas. Masalan qazo bo'lib qolishi mumkin, umuman inson uxlab qolishi mumkin yoki ulgumay qolishi mumkin, masalan masjid uzoqda bo'lib turib. Mana shunga o'xshash holatlarda imom bilan birga o'qiy olmay qoldimi? Mana shu rivoyatda ham nima deyapti? Agar Anas radhiyallohu anhu imom bilan birgalikda hayit namozini o'qiy olmay qolsa, ulgumay qolsa, o'zini ahli oilalarini jamlab ularga xuddi imom hayit namozida qana qilib o'qisa xuddi shunaqa qilib o'qib berar ekanlar. Xuddi shunaqa qilib o'qib berar ekanlar. Endi mana shu rivoyatlarda asarlarda o'rtasini jamlab turib Ishoq aytgan ekanki, insollaha fil jamoati farokatayn. Agar jamoatda o'qisa 2 rakat, bo'lmasa 4 rakat o'qiydi degan. Xo'p, jamoatda o'qisa deganda nimani tushunamiz? Masalan, ahli oilani to'plab turib o'qisangiz, mana yuqorida Anasning rivoyati kelyapti-ku. Shu ham jamoat hisoblanadi. Hatto oilangiz o'zi bilan o'qiydigan bo'lsangiz ham shu ham jamoat hisoblanadi. Mana shu holatda 2 rakat o'qib, takbirlarni joyiga qo'yib o'qisangiz bo'laveradi. Bo'lmasa o'zingiz yakka bo'lsangiz misol uchun, mana bu holatda 4 rakat o'qilaveradi. Xo'p, 4 rakat o'qilsa takbirlarni aytilmagan holatda xuddi mana ko'pchiligimiz peshinda 4 rakat sunnatini bilamiz. Xuddi mana shuna qilib o'qilaveradi. Tushunarli-ya, qachon o'qiladi lekin? Qachon o'qiladi deb aytilsa, vaqtini ham aytib qo'yamiz endi. Quyosh chiqib bo'lganidan keyin o'qiladi. Misol uchun aytaylikki, bomdod vaqti 4 da kiryapti deylik. 4 da kirdi. 5 yarimda vaqt chiqyapti deylik. Misol uchun 5 yarimda quyosh chiqyapti. Quyosh chiqishda boshlaganda o'zi aslida 15-20 minutcha chiqadi. Ana shundan bir ozgina o'tkazib, ya'ni quyosh to'liq chiqib bo'lish kerak. Masalan, yarim soat o'tkazasiz. Mana 6 bo'lsa, hozir mana 4 da bomdod vaqti kirdi. 5 yarimda chiqdi misol uchun. Ya'ni quyosh chiqishni boshlayapti. 6 da tamomiy chiqib bo'ladi. Mana shu holatda bemalol o'qisa bo'laveradi. Mana shu holatda hayit namozini masalan uyda o'qimoqchi bo'lgan kishilar, endi karantin holatda masjidlar yopiq bo'lgan holatda uyda o'qimoqchi bo'lgan kishilar mana shunaqa holatda o'qiydi. Xo'p, albatta bu hukmlarni ham o'tgan safarga darslarimizda, ya'ni ana shu o'tgan safar javob berganimizda ham bir qator aytib o'tgandik. Ba'zi ulamolar vojib deydi, ba'zilar farzi ayn deydi. Endi mana bunaqa uzrli bo'lgan holatlarda insonni o'ziga farz deb turib aytilmaydi, balki sunnat, mustahab deb turib aytiladi. Xo'p, endi qana qilib o'qiladi? Xo'p, masalan, o'qisak, qana qilib o'qiymiz? Mana rivoyatlarda aytdik. Agar o'zi yakka bo'lsa 4 rakat o'qisin ekan. Yoki bo'lmasa ahli oilasi bilan bo'lsa 2 rakat o'qisin ekan takbirlari bilan. Qana qilib o'qiydi shuni?
Endi mana shu yana savollardan bittasi, ba'zi bir birodarlarimiz savol berib aytyaptiki, Qurbon hayitini namozi nariga Ramazon hayitini namozidan, hayit namozidan farqi bormi, yo'qmi? Yoki bir xil o'qiladimi? Deb turib aytyaptilar. Albatta bu holatda aytamizki, ikkalasi bir xil. Ikkalasi hayit namozi. Zero Oyisha onamizdan rivoyat qilingan hadisda Abu Dovud rivoyat qilib keltiradi va hamda Ibn Majada keladi mana shu rivoyat. Kabbaro fil fitri val adha sab'an va xamsa deb keltirganlar. Kabbaro fil fitri val adha. Mana bu rivoyatda ham Ramazon hayitida fil fitri degani Ramazon hayiti, adha bo'lsa Qurbon hayiti. Mana shu Qurbon hayitida takbir aytib o'qiganlar deyapti. Xullas, ikkalasida ham mana Ramazon hayiti bo'lsin, Qurbon hayiti bo'lsin bir xil o'qilaveradi. Demak, 7 marta takbir aytganlar, 5 marta takbir aytganlar. Hop, yana shu bilan bir yayda Amr ibn Auf al-Muzani radhiyallohu anhudan rivoyat qilingan rivoyatda keladi. Anna Nabiy sallallohu alayhi va sallam kabbara fil aydayni fil ula sab'a. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam hayit namozlarida deb aytyapti. Fil aydayni deb kelganda bu rivoyatda ham. Fil aydayni degani nima degani desa, ikkita hayit namozi, ikkita bayram namozi. Qaysi bittasi? Bittasi Ramazon hayiti, bittasi Qurbon hayiti. Hop, mana shu holatda birinchi rakatda xullas namoz o'qiganda birinchi rakatda 7 marta takbir aytgan ekan. Qiroatdan oldin. Va fi saniyati xomsan qoblal qiroati. Ikkinchi rakatda ham 5ta takbir aytganlar qiroatdan oldin deb aytyaptilar. Hop. Demak mana bu rivoyatlarni ham aytdik. Endi buni bir qator tushuntirib o'tamiz. Qanaqa qilib o'qiladi deb aytiladigan bo'lsa aytiladiki, mana o'zingizni ahlingizni jamladingiz yoki bo'lmasa o'zingiz yakkasiz. Qiblaga qaraysiz. Allohu akbar deb namozni boshlaysiz. Albatta, namozni shartlari hammasi bo'lishi kerak. Endi buni ko'pchiligimiz bilamiz. Hop, xullas niyat qalbda bo'ladi. Allohu akbar deb namozni boshlaysiz. Subhanakallohumma'ni aytasiz. Buni ham ko'pchiligimiz yodlaganmiz, bilamiz. Subhanakallohumma sano duosi deb mashhur bo'lgan bizda ham. Hop, keyin mana shu Subhanakallohumma'ni aytib bo'lgandan keyin 7 marotaba takbir aytiladi. Hanafiy mazhabida 3 marotaba aytiladi deb kelgan. Ba'zi ulamolar 6 marta takbir aytadi deb kelgan. Lekin sahihrog'i mana shu 7 marotaba takbir aytish. Xo'p, qanaqa qilib aytiladi? Allohu akbar deb mana namozga kirdingiz. Subhanakallohummani sano duosini aytdingiz. Undan keyin 7 marotaba Allohu akbar. Allohu akbar. Allohu akbar deb aytiladi. Har aytganda qo'lni ko'tarib tushirishlik bu mustahab bo'ladi va hamda shu takbirlar o'rtasida muayyan zikr bormi desa, sahih bir rivoyat kelmagan. Muayyan bir zikr yo'q. Takbirlarning o'rtasida muayyan bir zikr yo'q. Tushunarliga? Demak, Allohu akbar, Allohu akbar deb 7 marotaba takbir aytib bo'lgandan keyin yana a'uzuni aytib, a'uzu billahi minash shaytonir rojim, bismillahir rohmanir rohim, alhamdulillahi robbil alamin deb Fotihani qiroat qilasiz. Fotiha tugab bo'lgandan keyin amin deb turib, keyin agar yodlagan bo'lsangiz, sabbihi isma robbikal a'lani o'qisangiz maqsadga muvofiq bo'ladi, chunki hadislarda kelgan, yodlagan bo'lsangiz o'qiysiz, bo'lmasa boshqa biron bir surani o'qib qo'ysangiz ham kifoya qiladi. Keyin ruku sajdani qilib, yana ikkinchi rakatga turasiz. Hop, ikkinchi rakatga turib, yana Fotihani birdaniga o'qib ketmaysiz. Balki nima qilasiz? Ikkinchi rakatga turib bo'lgandan keyin Allohu akbar. Allohu akbar. Allohu akbar. Allohu akbar. Allohu akbar deb xullas 5 marotaba takbir aytib, keyin bismillahni aytib turib, keyin Fotiha surasini o'qiysiz, yana omin deb, keyin yana bir Zam surani o'qiysiz. Agar yodlagan bo'lsangiz, Sabbih isma robbikal a'ladan keyingi sura Hal ataki hadisul g'oshiya surasini ikkinchi rakatga o'qiladi. Birinchi rakatga Sabbih isma robbikal a'la, ikkinchi rakatga Hal ataki hadisul g'oshiyani o'qiladi. Yodlagan bo'lsangiz, yodlamagan bo'lsangiz biron bir masalan Ixlos, Falaq, Nos surasi bo'lsin yoki Inna atoynani bo'lsin masalan, biron bir sura o'qib qo'yiladi. Xo'p, mana shuni o'qidingiz, keyin mana shundan keyin ruku sajdalarda qilib namozni tugatasiz. Endi bo'ldi, mana shundan keyin xutba qilinadimi? Masalan, o'zi hayit namozlarida xutba qilinadi va hokazo shunga o'xshash narsalar qilinadi. Qilinadimi desa, yo'q, qilinmaydi. Endi nima qilinadi desa, mana qurbonlik qilmoqchi bo'lgan odamlar turib qurbonligini qilaveradi. Qurbonlik qilmoqchi bo'lgan odamlar mana hozir o'zimizda karantin holati ekan, bo'lib ham mana shu hayit kunlarida karantin qilib qo'yibdi. Alloh taolo o'zi ofiyat bersin. Endi mana shu kunlarda uyda so'yishni bilgan odamlar mana bu holatda nima qiladi? So'yib go'shtlarni tanovul qilaveradi. Keyin karantin holati chiqsa boshqa faqirlarga, qarindoshlarga bermoqchi bo'lgan kishilar olib beraveradi. Lekin so'yishni bilmagan odamlar nima qiladi mana shu holatda? Hop, yana takror aytamiz. Hayit o'zi kun
3 kun deb mashhur bo'lgan. To'g'ri, hayit kun 3 kun deb mashhur bo'lgan, lekin o'zi aslida 4 kun. Qanaqa qilib hisoblanadi 4 kun? Hayit kunni o'zi bor, uni yavmun nahr deb aytiladi. Hayit kunni o'zi bor, shuni yavmun nahr deb aytilgan. Keyin yana undan tashqari ayyamu tashriq kunlari bor, 3 kun u kun. Ayyamu tashriq kunlari 3 kun bu rivoyatlarda ochiq kelgan. Hop, endi mana shu 3-chi, hozir 3 kun hayit kuni bo'lsa, misol uchun tasavvur qilaylik-da, hozir men bu yerda qurbonlikka tegishli bo'lgan masalani ham aytib ketyapman. 3 kun karantin bo'lsa, karantindan chiqib ketsa, shu 3 kun o'tsa, lekin 4 kun emas. Mana shu oxirgi kuni qoladi. So'yishni bilmaydigan odamlar qurbonligini mana shu kunga kechiktirsin. So'yishni bilmaydigan odamlar qurbonligini ana shu 4-chi kunida so'yib yuboradi. Tushunarliga? Misol uchun hozir mana juma kuni hayit bo'lsa, juma kuni hayit bo'lsa. Endi hayit 3 kun bo'lar ekan, shu juma kuni, shanba bozor bo'ldi, dushanba kuni bo'lmaydi degan ma'no emas. Dushanba kuni ham hayit degani. Seshanba kuni bo'lmaydi degani. Mana shu dushanba kuni so'yishni bilmaydigan odamlar, hech kim kirdi chiqdi yo'q, masalan hamma karantin holatdami? Mana bu holatda keyin qassob olib kelib turib so'yaveradi so'yindig'ini. Keyin qassob olib kelib turib, ana shu so'ymoqchi bo'lgan narsasini so'ydirib, keyin go'shtlarni tarqatib, keyin o'zi ham tanovul qilaveradi. Tushunarli ya, lekin vaqtidan oldin so'ysa bo'lmaydi. Masalan, ba'zi bir birodarlarimiz Arafa kuni so'ysa bo'ladimi? Yoki bo'lmasa shunga o'xshagan savollarni beryapti. Arafa kuni yoki nimadan oldin so'ysa bo'ladimi desa, so'ysa bo'lmaydi. Nima uchun desa, chunki Rasululloh boshqa hadislarda aytadiki, kimda kim namozdan oldin, ya'ni mana shu hayit namozdan oldin so'ysa, u oddiy bir go'sht bo'lib qoladi degan. Demak, maqsad namozdan keyin so'yishdik. Hozir siz namoz o'qib oldingiz mana aytgan holatimizdaqa. Namoz vaqtini ham aytdik. Namoz vaqti qachon ekan? Quyosh tamomiy chiqib bo'lgandan keyin, to'liq chiqib bo'lgandan keyin, peshin vaqtigacha-da o'zi namoz vaqti. Peshin vaqtigacha o'qilaveradi. Demak, mana shu namozingizni o'qib olib turib, so'yishni bilsangiz so'yaverasiz. Xo'p, o'qimasangiz ham namoz o'qish miqdorini o'tkazib turib, so'ysiz bo'laveradi. Tushunarliya? Allohu alam. Subhanakallohu va bihamdika, la ilaha illa anta, astag'firuka va atubu ilayk.